2023-yil 4-sentyabr. O'zbekiston xalq hofizi, Navoiy nomidagi davlat mukofoti sovrindori, o'zbek xalqining chin ma'nodagi bulbuli, qahramoni va yetuk o'g'loni Sherali Jo'rayev vafot etgan kun. Uzoq xastalikdan so'ng buyuk hofizning o'z muxlislarini tashlab ko'ku samolarga parvoz qilgan tarixiy san'a. Yurtimizda Sherali Jo'rayevni tanimagan, u kuylagan qo'shiqlarni tinglamagan odam topilmasa kerak hoynahoy. U afsonaviy qo'shiqchi. Uni ko'pincha o'zbek millatining ovozi, bulbuli deb ham aytishadi. U qo'shiqchi bo'lish bilan birgalikda shoir ham, bastakor ham, aktyor ham edi. Uning vatanparvarlik, muhabbat va boshqa ko'plab mavzulardagi qo'shiqlari O'zbekistonning ramzlariga aylangan hatto. U 1000 dan ortiq qo'shiqlarni ijro etgan va 100 dan ziyod qo'shiqlarni musiqasini o'zi bastalab, she'rini ham o'zi yozgan. O'zbegim, Inson qasidasi, Karvon ko'rdim, Birinchi muhabbatim, Oshiqlar sardori, Sarbon, Do'st bo'lsang yonimda tur, Oy yuzingga, Kuydim, tushimda ko'rsam edi. Bu kabi qo'shiqlar nomini hali soatlab davom ettirish mumkin. Sherali Jo'rayev 1947-yil 12-aprelda Andijon viloyatining Lenin tumanida tug'ildi, ya'ni hozirgi Asaka tumanida. O'sha yerda oddiy qishloq sharoitida katta bo'ldi. Andijon xalqining qo'shiqsevar, san'atsevar ekanligi Sherali Jo'rayevning qalbida san'atga oshiftalik ruhini shakllantirdi. U chin qalbidan xalq qo'shiqlarini va she'riyatni sevdi. Bu muhabbat uni Toshkentga, San'at instituti tomon yetakladi. O'qishni tamomlab esa turli musiqiy jamoalarda faoliyat yuritdi. 1972-yilda Shodlik ashula va raqs ansambliga ishga kirdi. Andijon filarmoniyasi, O'zbek davlat filarmoniyalarida ham faoliyat yuritdi. Shu bilan birga u 70-yillarda o'zining ilk qo'shiqlarini kuylashni ham boshladi. Sherali Jo'rayev aksar qo'shiqlarining she'ri va musiqasini o'zi yozdi. Shuningdek, Navoiy, Rumiy, Abdulla Oripov singari shoirlar she'rlariga ham ko'p murojaat qildi. An'anaviy ijrochilik, mumtoz she'riyat, kuchli ovoz va tinimsiz mehnat Sheralini Andijonning oddiy qishloqi bolasi darajasidan Markaziy Osiyoning eng mashhur hofizi darajasigacha ko'tardi. Shu o'rinda sizga savol: Sherali Jo'rayevning bu qadar mashhurligi uning o'z mehnatlari mahsulimi yoki Allohning unga tortiq qilgan inoyatimi? O'y-fikrlaringizni albatta izoh sifatida yozib qoldiring. Shunday qilib Sherali Jo'rayev 70-80-yillarda juda sermahsul ijod qildi. Bir qancha mashhur qo'shiqlar yaratdi. Ammo 90-yillar boshiga kelib vaziyat keskin o'zgardi. U uzoq yillarga O'zbekiston rahbariyatining qora ro'yxatiga tushib qoldi. Ayniqsa 2000-yillarda uni televideniya, radio va katta konsert tadbirlariga yaqinlashtirmay qo'yishdi. Buning sababi uning davlat siyosati va rahbarlari sha'niga aytgan tanqidlarida deb ko'riladi. Shu uni Islom Karimov xushlamay qo'ydi. Ammo Sherali rasman zapretda emas edi. Norasman esa mutlaq qora ro'yxatga kiritildi. U ijodining ayni gullagan davrini katta konsertlar uyushtira olmasdan, televideniya va radioga yaqinlasha olmasdan o'tkazdi. Savol tug'iladi: Sherali Jo'rayev qaysi gapi uchun zapretga tushgan o'zi? Endi javobni eshiting. Uzun quloq gaplarga ko'ra voqea bunday bo'lgandi. O'zbekiston mustaqilligi e'lon qilinganidan so'ng Islom Karimov Saudiya Arabistoniga haj safarini amalga oshirishni maqsad qiladi va yonida bir qancha mulozimlarini Ka'bani ziyorat qilish uchun o'zi bilan olib ketadi. Bu delegatsiyaning ichida Sherali Jo'rayev ham bor edi. Sherali Islom Karimovga haj safarida hamrohlik qiladi. So'ng esa ular Toshkentga qaytib kelishadi. Ammo oradan ko'p o'tmay Sherali Jo'rayev haj safariga o'zi yana qayta boradi va haj amalini boshqatdan bajaradi. Shunda o'sha yerlik jurnalistlar unga "Nega haj ziyoratiga yana qayta keldingiz? Islom Karimov bilan yaqinda kelib ketgandingiz-ku" deb savol berishadi. Shunda Sherali quyidagicha javob beradi: "O'shanda anavi yuvuqsizlar bilan kelgandim.
Endi esa o'zim chin dildan haj amalini bajarmoqchiman. Uning bu gapi shu ondayoq Toshkentga yetib keladi va Sherali Jo'rayev hali haj amalini tugatmasdanoq Karimovning qora ro'yxatiga kiritiladi. Shundan so'ng Karimovning atrofidagi mulozimlar ko'p bora Sherali va prezidentni yarashtirishga urinishadi. Ammo buning uddasidan chiqa olishmaydi. Biroq oradan bir necha yillar o'tib, Sheralida imkoniyat paydo bo'ladi. Uni Karimovning oldiga kechirim so'rash uchun, yarashish uchun olib kelishadi. Ammo Sherali Jo'rayev artistligiga borib, Islom Karimovning xonasiga xuddi Shumbola filmidagi Shumbolakayning boy ota huzuriga kirib borgani kabi yetti bukilib kirib boradi. Karimovning boy ota, bir qoshiq qonimdan keching deb asabiga ham tegadi. Va shu Sherali Karimovning qora ro'yxatiga abadiyga muhrlanadi. Assalom. Bir vaqt. Assalomu alaykum, boyata. Shunday qilib Sherali Jo'rayev ijodining gullagan davrini zapret kishaniga kishanlangan holda o'tkazadi. Ammo 2016-yilga kelib hammasi o'z yechimini topadi. Islom Karimovning kutilmagan o'limidan so'ng yangi prezident Shavkat Mirziyoyev barcha cheklovlarni olib tashlaydi. Sherali Jo'rayev sahnaga, katta davlat tadbirlariga, televideniya va radioga qaytadi. Bu haqiqatning qaror topishi, qafasga majburan tiqilgan sherning yana ozodlikka chiqishi edi.